Ketdik, toqqa borib maza qilib shashlik yeb kelamiz. Dacha gaplashib qo'yilgan. Qizlar bo'lmaydimi? Yo'q, o'zimizni bolalar faqat. Bitta xotinjondan so'rab chiqayda. Ruxsat bermadilar. Bo'pti, mayli, tog'da qolmaymiz, bugun qaytib kelamiz. Qaytishingda xotiningga shashlik ham olib kelasan. Kuzkovoymi? Ha? Kuzkovoy yaxshi ko'radi, balki ruxsat berar, bitta so'rayda. Shashliklarni bir joylarga tiqib qo'yilar ekan. Вообще ruxsat bermadi. Bo'pti, mayli, toqqa bormaymiz. Shaharni o'zida 1 soatga ruxsat so'ra, bu joydan yeb kelamiz, ha? 1 soatgami? Ha? So'rab chiqayda. Наконец-то ruxsat berdilar. Ana, ketdik, давай. Faqat bitta shart bilan ruxsat berdilar. Qanaqa shart? O'sha yerda borsanglar ko'rasizlar. Mana xotinjon, men keldim, qara. Hech kim yo'q, qizlar yo'q, hech kim yo'q. Faqat bolalar bilan o'tiribmiz. Mana Shampur degan yangi joy ochilibdi. Endi toqqa borishing shart emas ekan. O'zing stolingda shashlik pishirib o'tirasan. Ovqatlari ham juda ham shirin. Rahmat ruxsat berganingga. Xudo xolasa birga kelamiz, onajonisi. Bola, sizlar noto'g'ri tushunmanglar. Men xotinimdan qo'rqmayman. Prosta uni hurmat qilaman. Ha, nima to'g'risida? Men achotparvarman.